Uylarni ta'mirlamoqchi bo'lgan yaypanlik hamyurtlarimiz 31-dekabr bo'lishiga qaramasdan biz hozir yaypan debdi mijozimiz uylariga keldik. Bu mijozimizga mana usta akamiz xizmat ko'rsatib, juda ham chiroyli qilib remont qilishibdi. Bu videoda shu xonadonni obzor qilamiz. Assalomu alaykum aka, charchamayapsiz? Muhoddin aka, bu xonadonimizga nima mahsulotlar ishlatiladi, qanchaga tushdi? Shu kabi savollarga biz kuzatib turgan obunachilarimizga javob bersangiz. Xo'p. Bir boshdan mana uyga kirib keldik. Xonadonimiz mana parkentlar qilingan, tak molding tegalarni ishlatganmiz, ya'ni atachinto, lustra, relesli mana chiroqlar. Shu iloji boricha shu uyda egalariga nima qiladigan, yoqadigan darajada shu nimalar qildik. Xudo xolasa chiroyli yoqsin egasiga, uyda egasiga deb harakat qilib, shu mahsulotlar yangiliklarni qo'lni olib kelib mashiga iloji boricha ishlatdik. Aboylar, deysizmi, atachinto hammasini demak. Bu qaysi filialimizdan xarid qildingiz bular? Domstroydan qildik. Yaypandagi Domstroy, keyin Qo'qondan ham borib olib kelindi. Keyin taroq, ba'zi narsalar ishlatildi. Uyni obzor qilishdan oldin bu xonadonimiz men tushunishim bo'yicha 12 metrga 12 metr qilingan hovlining o'rtasiga. Hovlining o'rtasiga katish forma qilib katish forma qilib qilinganda, lekin sizlar bu yerga 6 ta xonani sig'dirib olgansizlar, to'g'rimi? 144 kvadratga. 144 kvadratga. Tak, kirishda shu qo'ldan kirishda, chap qo'lda ikkita mehmonxona qilingan, o'ng qo'lda keyin o'zlariga ikkita yotoqxona, detskiy, spalni, shu doktorda o'zlariga ofis qilib berganmiz. Bo'lmasa mana kira olishdan boshlasak aka xonani obzorini. Bu qanaqa xona dedingiz aka buni? Bu doktorimizda ofislar bo'ladi. Bu yerga endi aboy ishlatganmiz. Mana patologiyalarga atachinto surtganmiz. Dunyo bo'yasi super bo'yanka atachintodan. Keyin mana lustralar ilganmiz. Egalari adashmasam doktor akalar, ha, doktorlar. Doktor akalar, ya'ni o'zlariga shunaqa uyda ichidan bitta ofis qildirib olibdilar. Betga bo'lsa mo'ysha aboylarimizdan xarid qilibdilar, keyin laminat parketlar, tepaga lustra, patologda bo'lsa atachinto qilishibdi. Bu aboylarda necha puldan olingan yoki yaypan filialimizdan? Shu 240 ming 250 ming atrofida bo'ldi. Chunki har xil turdan oldik endi. Turiga qarab narxi o'zgaraveradi. Shu 240, 250 lik atrofida olindi. Demak, Rossiya mo'ysha aboylarimizdan xarid qilibdilar. Ko'rsanglar bo'ladi. Bu hozir trenddagi atachinto fakturali aboylar. Endi buni zarlari ham borligini olishibdi, ya'ni zarlari ham ko'zga tovlanadi yorug'lik tushganda. Ofis ham juda chiroyli chiqibdi, shinamgina aka. Keyingi xonaga o'taramizmi? Keyingi xonaga. Mana ofisdan chiqib oldik. Endi o'sha uyning asosiy qismiga kiryapmiz-da. Bu yerda ikki tomonda ikkitadan xonalar, ya'ni bu yerda ikkita xona ekanda. Maylimi o'ng tarafdan boshlasak? Mayli, bemalol. Bu xonamiz detskiy xona. Detskiy bo'lgan shu yosh bolalarning yotoqxonasi bo'ladi. Yosh bolalarning yotoqxonasi. Bu yerga ham shu hamma xona bir xil bo'lib qolmagan holatda bo'lsin deb aboyda boshqachasi tanlangan. Bu yerga ham patologiyalar mana o'sha atachinto bo'lgan lustralar. Bolalar xonasiga ham demak o'sha mo'ysha aboylarimizdan olgansiz. Mo'ysha aboylardan shu rossiyskiy mo'ysha aboydan ishlatilgan. Hamaytlar ham parkent bo'lgan. Aboyda hali atachinto fakturani qimmat faktura bo'ladi, bilsiz ham, hali bir tarafga bo'ladigan faqat. O'sha fakturadagi aboydan xarid qilishibdi. Bu aboylar nafaqat yaypan filialimizda, balki Qo'qon, Yangiqo'rg'on, Farg'ona filiallarimizda ham bor bu aboylar xarid qilaman desanglar. Akamlar yaypanga yaqinligi uchun yaypan filialimizdan xarid qilgansiz. Ko'proq shu yaypanimizga yaqinligi uchun shu yerdan borib kelamiz. Aka, qalay yaypan filialimizdagi mahsulotlar sizga ma'qulmi? Yaxshi. Juda ma'qul, chunki bir narsani olaman deb borsangiz, yo'q emas, hamma bor. Boshqa joydan misol xarid qiladigan bo'lsangiz, palondaqa tugab qolgan, yomon narsa tugab qolgan, deyilgan so'zlar bo'ladi. Biz o'shandan bitta joyda bo'lsin, ki vaqtdan yo'qotmaylik deb, faqat shu yerdan borib Domstroydan olamiz. Balki mana Qo'qon yaqin joyda ish bo'lib qolsa, keyin o'sha Qo'qon Domstroyga o'tamiz. Narx-navolar qanaqa aka? Mana qo'ygan usta akalarga. Narx-navolar qulay. Tepa shu yerda borib, juda qimmat emas. O'rtalar hamma yoq yaxshi. O'sha bizga ma'qul, chunki hamma yoq borda. Narxlari to'g'ri yomon emas. O'shaning uchun shu yerdan Domstroydan olyapmiz materialni. Xudo xolasa sizni keyingi safarlarni ham olishingizni tilab qolamiz. Xudo xolasa. Ikkinchi xonaga o'tsak, mana bu yer kattalar spansi. Demak, kattalar yotoqxonasi ekan. Bu yerga ham o'sha atachinto fakturali mo'ysha aboylarimizdan ishlatilgan, tepaga bo'lsa mana shunaqa biralardan ishlatilgan, shu biralarni ham Domstroydan xarid qilsanglar bo'ladi.
qurilishdagi mahsulotlarning keng assortimenti faqat Domstroyda. Mana usta akamlar ham aytishyapti. Borganingizda ishingiz bittada bitadi. Usta akam aytishdi, ha, siz даже gipsokartonni ham Domstroyda ekanmi yo'q shu hamma gipsokartonni islamni, reyka hammasini Po'kaklardan tortib mana shu lustra yo'q hammasi shu olingan. Domstroyda olingan ekan. Xo'p, bu yerda demak ikkita sanuzel ekanda, bu yerga bu yotoqxonaga kattalarga alohida sanuzel qilingan ekan. Endi ichkariga kirib yotmadik. Ko'rsanglar bo'ladi bu yerda ham. PVH ishlatilganmi ichkariga? PVH, ikkalasiga ham PVH ishlatilgan. Endi kafeldan ko'ra hozir PVH yaxshi bo'ldi, chunki choki yo'q bo'ladi. Masalan, eski nimalar ko'rsangiz, choki bo'lgan hisobga ko'cha tomonga hammom qilingan. Nam teporgan, ya'ni sho'rlab, mana shunaqa holatlar bo'lgani uchun bu endi choki yo'q bunda. O'shaning uchun shu narsa ma'qul topib, ko'pchilikka hozir ma'qul kelyapti, chunki shu holat yo'qoldi-da. Nurash keyin uni hammomda uni tashqari tomondan bilinib qolinishilar yo'qoldi hozir. O'shaning uchun PVH ishlatilyapti. Ko'p obunachilarimiz so'rashadi, PVH panellarni videosini qo'yasizlar, lekin ular qayerga ishlatish kerak deyishaman. Yaqinroq keling, ko'rsanglar bo'ladi. PVH panellarni mana shu oshxona, hammom kabi suv o'tishga moyil joylarga ishlatsanglar juda ham zo'r bo'ladi. Sababi bu PVH panellarimiz qirilishlarga juda ham chidamli hisoblanadi. Namga ham juda ham chidamli. Asosan mana shunaqa hammom, oshxonalarga ham o'rnatishyapti. Kafeldan qulay tomonlari choki bo'lmaydi bularda. Bittasi 122 ga 280 bo'ladi-da, bitta germetik yordamida yopishtiriladi. Bu yerga nechta ketdi aka? Bu yerga hozir tak 5 tacha ketdi. 5 tacha ketibdi-da, demak. Menimcha bu ham 1,5 ga 1,5 joy bo'lsa kerak. Ha, 1,5 ga, shu 1,5 shunaqa joy. Ham arzon tushadi, ham juda ham uzoqqa chidaydi bu PVH mahsulotlarimiz. Keyin PVH'larda oldin dekoratsiyaga ham ishlatishardi-yu TV zonalarga. Hozir TV zonalarga alohida bambuk panellar ham chiqqan, ko'rgan bo'lsangiz. Ha, uni ishlatdik uni ham. Ularni ham ishlatdilarmi? Karyer tomonda ishlatdik. O'shandan yangi chiqqan ekan. Boshqa obyektda ishlatdingizmi? Boshqa obyektda ishlatdik uni. Bunda hozir endi o'tamiz TV zonaga. Bambuk panelni o'rniga nimadan? Taroqlardan ishlangan. Xo'p, mana bu xonamizni ko'rdinglar. Endi unisi ikkita xonaga o'tishdan oldin mana u o'rtani, ya'ni hol qismini gaplashsak, devorlariga atachento qilishgan ekan, ya'ni dunyo boyasi Super Bianco atachentomizdan ishlatishgan ekan. Aka, qalay bu atachento sizga ma'qulmi? Ma'qul, sababi bunda chok bo'lmaydi. Keyin suvga ham chidamli bu narsa. Shu navoda yosh bolachalar ko'p hozir. Tip ketsa ham dog' bo'lsa ham atsa namlatlarni artib ketaveradi-da. Shu taraflar qulay. Qolgan usta akalarga nima deysiz? Qiyin emasmikan bu atachentodan foydalanish? Yo'q, qiyin emas. Misol, o'zim ham birinchi ko'rganimda hech ishlatmagan narsam bo'lgan. Shu bittada harakat qilib ustozimdan ko'rib, bittada ko'rib, Xudoga shukr o'xshatganman. Po'kaklarimiz shu molding po'kaklardan bo'lgan. Poliuretan ishlatgansizlarda, hozir trenddagi ko'p usta akalarimizga ma'qul kelib turgan poliuretan shablonlar. Bu shablonlarni tashqarisiga va ichkarisiga dunyo boyasi Super Bianco atachentodan ishlatishgan. Bu bitta paqirida mana ko'rsanglar bo'ladi, rasmini 5 kilo bo'ladi. 1 kilosi taxminan 5-7 kvadratga yetadi. Shunaqa. Keyin bitta buni tiyaganimiz bitta qulaylik tomoni. Oldin biz unaqa gipsdan bo'lgan nimani tiyagadan ishlatardik. Hozir bu narsa mana chok yo'qda, xullas. Boshida bo'ladi, tagida bo'ladi. Shu. Endi uni gipsdan nima yasalgani shu 1 metr, shu 1 metr choshi bo'ladi. Chok iloji yo'q, mana o'rtada chok tushardi. Hozir bunda chok yo'q. Choksiz qilingan deb. Choksiz qilingan narsa shu taraflar qulay bu narsa. O'shaning uchun ishlatamiz. Asosan poliuretan xarid qilyapsizlar-da, qulayligi juda ham ko'p. Qulayligi ko'p, yaxshilik uchun asosan shuni ishlatyapmiz. Shu ma'qul tushdi. Lustrani-chi, aka, lustrani ham shu Yaypan filialimizdan xarid qildinglarmi? Ha, buni ham lustrani o'sha Yaypan filial mana keyin relis turibdi. Mana chekkalarda nimalar turibdi, hammasini polni shu yerdan olingan. Galagellar, lustra hammasini demak Yaypan filialimizdan oldik. Даже mana po'kaklargacha ham polni shu yerdan olingan. Bu yoqda TV zonaga e'tibor qaratsak, TV zonaga bambuk panel, PVH panel ishlatishardi. Sizlar hammasiga nima qilib yuboribsizlar? Taroq, dekor taroq ishlatibsizlar-da, keyin oyna qilib yuboribsizlar ikkita tarafini. Endi chiroyli ko'rinish uchun mana xonani holatiga qarab turib, har xil nimaga to'xtamga kelish juda qiyin bo'ldi. Uni qo'yamizmi, buni qo'yamizmi, keyin oxirida nimaga solishtirib ko'rsak, shu taroq qandaydir chiroyli chiqishi. Shu jamoamiz ma'qul ko'rdi, o'ylab topdik hammamiz. Bambuk panelmi, undan qo'yaylikmi, bundan qo'yaylikmi dedik. Oxir taroq qo'ydik. Endi shu bitta narsani o'ylab turibmiz. Shu taroq bilan shu bambuk panelda
shu birlashtirib turib qandaydir chiroyli yana ham dekorativ qilib, faktura qilib juda ham o'sha chiroyli narsalarni chiqadi. chiqarish endi. To'g'ri. Kursiyalar bo'ladi, dekor taroqlarni. Bularda ham juda ham har xillari bor. Keyin bularni oldiga olaman desanglar, bambuk panellar ham bor Domstroyda. Bularning narxi juda qimmat basmikan aka, ma'qulmi sizga bu? Yo'q, ma'qul. Dekor taroqning narxi? Ma'qul, yaxshi. Shu 50 ming so'mdan olganmiz. Uni har xili bor. Endi iloji imkon boricha yaxshidan oldik. Sababi uyda egasi ertadan keyin bizdan nima bo'lmaslik kerakda. Shuning uchun iloji boricha uyda egasiga tushuntirib, uyda egasiga yaxshidan olaylik, sal uzoq chidaydi deb shu yaxshidan oldik. Juda ham chiroyli chiqdi televizorni. Keyingi xonaga o'tsak aka, bu qanaqa xona? Bu mehmonxonamiz bo'ladi. Oho, bu mehmonxona uzunroq ekanda, demak. Ha, shu endi misol gap-map o'tkaziladi, to'y hashamlar ham bo'lsa, bemalol katta xonaga ko'pchilik sig'adi, o'shaning hisobidan olib kattaroq qilib qilingan. Bu yerga mana shu mo'ysha aboyimizdan ishlatilgan. Baribir aboylar trenddan qolmaydi aka, bilasizmi? Ko'pchilik baribir hozir ham aboy qiladi. Chunki nimaga desanglar, buni yuvsa ham, artsa ham ketadi. Hozir mo'ysha aboylarda bular qanaqadir ketchup to'kib olasizmi yoki balachalar chizadimi, yozadimi? Artsa bo'ladigan aboylar. Keyin endi bitta aboyda ko'pchilik nima qilgan sababi, ilgari bilsangiz, emotsa har xil nima ishlatib ko'rgan. Uy misol yangi tushgandan keyin baribir qandaydir cho'kadi, boshqa bo'ladi, yorug' tushadi. Unda bilinadi. Bu o'sha narsalarda mikro treshinalarni oldini oladi-da, bu haqiqatda to'g'ri. Lekin hozir yangi chiqib turgan uylar treshinalar tushishi kamroq bo'ladi, ehtimoli ularga emulsiya qilinadi asosan. Lekin aboy qilsalar ham zo'r. Mana ko'rsanglar bo'ladi. 250 ming so'mlik Rossiya mo'ysha aboylarimizdan ishlatishgan, juda ham chiroyli chiqqan mehmonxonaga. O'shaning uchun shu aboy yopishtirishga mana tepasi ham shu nima bo'lgan, atachinto bo'lgan. Lustralar mana. Bu yer endi katta xonalik uchun ikkita qo'yildi-da. Chunki bitta baribir yorug'lik kam bo'lib qoladi. Lekin ikkita qo'yilsa chiroyli chiqadi xona deb. Shu ikkita qo'yishga qaror qildik. Ikkita qo'ydik. Juda ham chiroyli chiqdi. Taranma relslar qo'ydik. Demak, ikkinchi mehmonxona. Ikkinchi mehmonxona. Navoda kamroq odam bo'lsa bu yerga kiradi. Tushunarli. Ko'proq odam bo'lsa u tarafga, navoda yana ham ko'proq bo'lsa unga sig'masa bunga o'sha hisobini olib. Zo'r o'ylabsizlar aka, lekin. Lekin ham o'sha mana ko'rsanglar bo'ladi, yaqinroqdan olib kelsangiz, o'sha qimmat fakturadagi mo'ysha aboylardan ishlatishgan ekan. Mana fakturasini ko'rsanglar bo'ladi. Atachinto faktura haqiqiy, lekin zarlari bor ozgina. Yorug'lik tushganda o'zidan nur taratib turadi. Tarqatib turadi. Bekka o'sha Atachintoni elegant atachintodan ishlatishgan, tepaga qumsiz. O'sha kirorish qismiga dunyo boyasi ishlatgan. Dunyo boyasi kema nima degan, bu yerga ham lustra qilganmiz. Lustrani ham ko'rsanglar bo'ladi, rangini moslashgan. Iloji boricha shu rangini moslab, shu gilamlarni ham shu nima qilib, mana maklar ham polni shu parkent pol qilganmiz hamma yog'ini. Juda ham zo'r chiqdi. Aka, endi qalay o'zingizda mana shu remont jarayonida qanaqa qiyinchiliklar bo'ldi? Mana usta akalarga, uyda egalariga aytadigan bir qanaqadir fikri, takliflaringiz bo'lsa aytasiz aka. Qiyin jarayonimiz shu chicha havo pasaygan hisobiga qurish nimalari juda qiyin bo'ldi. Shu tarafdan qiyinchiliklar bo'ldi. Keyin bu xonani общий mana shu obyektimizni uyda egasiga qalay ma'qul chiqarishimiz kerak, ma'qul kelish kerak, chiroyli chiqarish kerak deb shu tarafdan qanday qilsak yoqadi uyda egasiga deb. Demak, o'zlariga topshirib berishgan hammasi. Dizaynni ham. Dizaynni polni o'zimizga topshirishgan. Shu iloji boricha shu uyda egasiga ma'qul kelish kerak. Ertadan keyin buncha pul sarfladim, menga ma'qul kelmadi demasin deb o'sha iloji boricha o'sha o'ylab qiyinchiliklar shu bo'ldi. Aka, mana hamma mahsulotlarni Domstroydan xarid qilibsiz. Sizni bir taklifingiz, fikringiz bormi shu Domstroydan mahsulot olibsiz? Taklif shu bemalol olishaversin, mahsulotlar yaxshi. Hamma yo'q bor, kamchilik yo'q. Shu yerga borishadi, bittada ishlari bitib qaytib kelishadi. Misol mana o'zimiz bora olmaymiz. Ba'zi bir payt ish vaqti bo'lib qoladi. Telefon qilamiz Domstroyga. Mashinada chiqarib yuboradi, taksi qilib chiqarib yuboradi. Pulni keyin biz taksidan jo'natib yuboramiz. Qulaylar ko'p. Juda ham ko'p. Juda ham ko'p. O'shaning uchun borib qolib o'sha mahsulotlar hamma yoqda yangiliklarni, birinchi o'rinda yangilikda, hamma yoqda ko'pchilikni yangilik qiziqtiradi. Yangilik ko'pligi uchun biz ham ko'proq shu yerdan borib
narsalar xarid qilamiz. Demak, bu dastlabki xizmatimiz ham sizga ma'qul, a? Dastlab- remont qilyapsiz, endi ustingiz qora bo'lishi mumkin, ishingiz ko'p bo'lishi mumkin. Shunaqa vaziyat, mana nafaqat Qo'qon filialimizga, balki Yaypandagi filialimizga ham telefon qilishyapti ekan, mahsulotlar olib kelib berishyapti. Sizga demak bu ma'qul, a, bu servisimiz. Shuning uchun ma'qulligi uchun postoyanno shu yerdan xarid qilamiz. Xudo xolasa aka, sizni yana filiallarimizni kutib qolamiz. Bu obyekt sizga ma'qulmi, yo'qmi, fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Agar kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, mana usta akamiz raqamlarini pastga yozib qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Domstroy nomidan aloqaga chiqsanglar, akam yana ham skidka qilib berishadi, to'g'rimi aka? Xudo xolasa imkon boricha bemalol murojaat qilishaveradi. Mana shunday qilib yoqadigan qilib harakat qilib chiroyli qilib chiqarib beraveramiz. Xudo xolasa sizni yana filiallarimizni kutib qolamiz aka. Bizni kuzatib turgan obunachilarimizga ham keyingi videolarda yana ham zo'r obyektlar qilishingizni tilab qolamiz aka. Rahmat sizga.